Assalomu alaykum, Hazorasp, Xorazm xalqi. Sizlarga bomba bomba yangiliklarimizni topib qo'ydik. Har juma kuni ehson sifatida ag'alamiz скидка o'tkazib turibdi. Beshta Kamoliddin ham bilan Jalol ham. Muhayyo Fast Food jamoasi bilan birgalikda yangilangan скидка larni donishtirib o'tadilar. Ag'a, nechiksiz? Nechik скидка qo'ydi endi har juma kuni? Her cuma günü Ishingiz yaxshimi? Her cuma günü 10 maşına скидка koydum. 5 mashina bo'lasin ha? 10 maşın. 10 mashina. Çekecek miyiz? Mashina tanlamaysizlar. Farkı yok. Matizdan tutib Equinox'dan taqvo paqvo bo'lsana. Farkı yok. Gitar 10 maşın. Yine ag'am aytganidek 10 mashina to'g'ridan to'g'ri eshikli коробка, 4 eshikli коробка. Buni bitta sharti bor, u hamma biladigan asos shart. Muhayyo Fast Food profilini va Avto Kuzov profilini to'g'ridan to'g'ri o'tib подписка bosib qo'yasiz. Hamma dona bu ustalari Hazorasda donimidan odam yo'q. Bular chiroyli mashina jatib qo'yadi. Mashinada yangi родной mengan deb o'ylaysiz lan. O'rtoqlar, Hazorasp xalqi kelasizlar, 4 eshikli коробка tirib ketasizlar. Har juma kuni 10 mashina bularni скидка lari bor. Xudo xohlasa bu скидка davom etadi. Скидка ning ustidan yana скидка qo'yamiz. Muhayyo Fast Food nomidan kelsangizlar, mashinalar bir gap bo'ladigan bo'lsa, ag'a скидка etib berasiz bu odamlar ham. Koldan geldi. Bizlardan uzoqlashmang, Xudo xohlasa yangilik va скидка ehsonlari biza ko'paytiramiz shu ag'alarimiz bilan birgalikda. Ag'a, ishlaringizga omad. Sağ olun.